Aktiv zal. Vayinkomatning orqasi, mudofaa ishlari bo'limining orqasi. Transformator. Vayinkomatning meditsinskiy prosmotrdan o'tkazadigan xonalar, uzun koridor. Kim kirgan bo'lsa, xizmatdan oldin biladi. Shu binoning orqa tarafi. Ana bu ishlab chiqarish. Ishlab chiqarish va laboratoriya. Prizvodstvo joyi. Bu yerda tamat, sharbatlar ishlab chiqariladi, hozir buning ishlab chiqariladi. Bu 5-kollejda. Sizlarga videoga qo'yibman qo'ldan kelgancha. 5-kollejda o'qigan. 5-kollej kasb-hunar kollejida, qishloq xo'jalik kollejida o'qiganlar. Videoga bittadan like bosamiz, kommentariyaga yozib qoldiramiz. Nechinchi yillar o'qiganmiz, qaysi guruhda, kimning rahbarligida. Mana bu yerda traktorlarni ta'mirlash ustaxonasi Zakriti Park ustaxonasi, moyka xonasi edi. Yonidagi trenajyorni zal, bu yerda kompyuter trenajyor apparati bor, mashina haydashni o'rgansa bo'ladi. Hozir ham turibdi trenajyorlari. O'quv kurs mashinalari ishlab chiqarish binosi. Beşinci kolej, soraganlar üçün, sağınganlar üçün. Anaşı bastığında bizler çoğunluk katta bulganız. Hamma joydan bolur ki ilerde, şu bastığında çoğunluk ki erim mi? Diğer stadyonunu bastığından ki ikinci orunu tur arttı, şu bastığında. Beşinci kolejde bastığında. Maktepten ki yaş bolur, hamma askerler çoğunluk ki. Yoshlik davrimiz o'tib ketdi-da. Avazakaning uyi orqa tarafi. 5-kollejning 2-qorovulxonasi, 2-kirish joyi. Avtotransportlar kiradigan darvoza. Beşinci kolejde sog'inganlar uchun maxsus video. Mana bu joyda chilangarlikka, ya'ni chilangarlikka, payvandchilikka, svarshiklikka o'qitadigan xonalari bor edi. Amaliyot xonalari. Kim o'qigan bo'lsa biladi. Yangi traktor parki, traktor ta'mirlash ustaxonasi, moyka xonasi, mashina. Mana bu liniya devorni orqasi narigi taraf Bulung'ur tuman avtoshoh bekati edi, ya'ni avtobuslar turadigan avtopark edi, aniqrog'ini aytsak. Liniyadagi avtobuslar turar, kichkina paytimizda eslaymiz, devorlardan oshib o'tardik. Hozir bu yerlar hammasi
sotib ketilgan, sotilgan, chastning xususiy bo'lib ketgan, xizmatlar ochilgan, stoyankalar ochilgan, jarima stoyankalari, jarima maydonchalari xususiylashib ketgan, qisqasi hamma sotib olgan. Biznes qilyapti, biznes. Mana bu joyda eski traktorlar turardi. Letni traktorni parkladi. Ko'chada turardi, oradan to'g'ri buldozerlar, samosvallar, hamma narsa bor edi. Odamdan boshqa. Katelni. Suvish. Qozonxonasi. Hey Qodir aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bizni Qodir aka. Ha, YouTube'ga videoga anu. Ha, Rossiyadagilar so'rayapti, uchrashishni chiqar. O'qigan, ha, kollejimizda chiqar. O'qigan-ku 26-chi uchrashi bo'lgan-ku. Ha, mana shu Qodir akam bo'ladi, meni eng hurmatli akam bo'ladi. Birga o'tirib, birga katta bo'lganmiz, mana shu Qodir aka bilan. Mana o'zimni ham ko'rsatib qo'yay. Qodir aka bilan birga o'tirib, men ustozim bo'ladi. Qanday o'roqda ishlash, o'tirishlar o'rgatgan. Ana bu yerlarda chovib katta bo'lganmiz bizlar. O'tirib, bolaligimiz o'tgan shu yerlarda. Bulung'urda 5-kollejni so'raganlar uchun. Mana bu avtomashinalarda haydash bo'yicha o'quv kursi, trenajyor zali, bu yerda trenajyorni zallar bor, kompyuter xonasi. Amaliy mashg'ulot o'tkazish bo'yicha. Mana bu yerda esa o'sha o'tilgan o'quv kurslari bo'yicha mana maydoncha. Maydonchaga chiqib ketiladi, mana o'shlak bounchadan o'tib. Keyin narayaqda mashina haydash turgatadi. Nastavnik bilan shu mashina haydashni o'rgatuvchi. Master bilan. 5-kollej mana 5-kollejni sog'inganlar uchun. Ha, o'quv maydonchasi. Endi hozir unchalik nima qilmagan, kraskalar o'chgan, chunki sababi endi kollej tugatilgan, o'shaning uchun boyagidek yo'l belgilari, liniyalar chizilib, boshqa narsa qilinmagan. Endi kunlar isigandan keyin qilsa kerak, xudo xohlasa. Nasib qilsa. Bu video orqali maqsad bironta bir kamchilik yoki ayb topishdan emas, kollejda. Prosta chekada yurgan, zarubijda yurgan, Rossiya, Amerika, Angliya, Koreya, Qozog'istonda yurgan, Turkiyada yurgan, umuman chekaga ko'chib ketganlar ham bor, ko'plari o'qigan, shu videoni chiqarib ke, iltimos. O'qigan 26-chi uchrashimizda, hozir 5-kollejda. Videoga chiqargan. Iloji bo'lsa deb so'ragandi, shulardan tilor iltimosiga binoan chiqaryapman videoni. Arzimagan videoni, agar video yoqsa videoga munosabat bildirib like bosib qo'yishni unutmangizlar, like turmasin. Bemalol like bosaveringizlar, bepul, bесплатный. Kommentariya yozib qoldiringizlar, fikr mulohazalaringizni. Agar 5-kollejda o'qiganlar bo'lsa, yozsin. Qaysi yillari o'qigan, nechinchi gruppada o'qigan, masterlari kim bo'lgan, guruh rahbarlari. Asta-sekin 5-kollejda stadioniga yaqinlashyapmiz. Beşinci kolejde stadyon. Bugün hava bulut bo'lgani uchun hozir ko'p ham bo'lgani yo'q. Yarim soat oldin yomg'ir yog'ib o'tgani uchun bizni futbolistlar kelmayapti. Bo'lmasa har kuni kechqurun bolalar kelardi futbol o'ynashga. Bo'lishib komanda bo'lib.
5-chi kollej. Sog'inganlar uchun. 5-chi kollejda o'qiganlar uchun. Kollejning stadioni. Стадион 5-го училища. Селехозяйственный. Қаршымызда тұрған бина 3-чі корпус. 3-чі оқу корпусы. Берді қамшы көп фанлар бойынша аудиториялар жойлешкен. Орқа тарафыдағы здания бұл спорт зал. Спорт зал бұр. Қатты спорт залар. Maxsus cihazlangan, hammasi sharoiti bor. Xo'sh, mana bu joyda, mana shu joyda ko'rinyaptimi yo'qmi? Turniklar bular, turnik bruslar, endi u boshqa joyga ko'chirilgan hozir. Mana shu joyga ko'chirilgan, ko'rinyaptimi yo'qmi? Turnik, brus, voleybolni plashatka, basketbolni plashatka. Просто сеткалар оз алынган инде файдаланылгандан кийин. Кур сеткан асып коймайды-ку, чирип туруш үчүн, туурумы? Мына ошо 5-чи коллеж. Beşinci kolejde soraganlar için, sağınganlar için. Bugün işten keyin vaxt var idi. Çıkıp bir video alıp koyaydım da sizler için. Az abunacılar. Beşinci kolejinin mutlakhanası. Abşijitiyası, zidaniya. Abşijitiyası. Hocatxana. Stadion. Третий учебный, учебный корпус, третий учебный корпус, учебный оқу корпусы. Мені Москвадан қайтқанымға анча вақтлар өтіп кетті да, уже руси забанынан өзбек забанынға өтіп, анча уже акценттен пайда болып көп сөзларды на тоғыру талафыз қылып ма, айыпке бұрмаңызды, айыпке бұйырмаңызды. 5-ші колледж. Мен яшайдыған дом. А, майлы, бұл үшінші корпусты ем көрсетті я, яқынның. Раз кеганга яраша, видеоганга яраша. Хош. Аз булунгурликлар, земляклар, юртташлар, хам юртлар. Мана шу YouTube-дагы каналды булунгурликларга, достларга, ака-укаларга, дос-бирадарларга, тааныш-билишларга улашамыз, поделиться кыламыз. Хохлоочулар болсо, бемол каналга кирип, хамиша каналыбыз ачык. Силер этиборларыңыз үчүн. Kırıp kanalga abone, podpisa sabuk koyuştu. Unutmayınızlar.
video yoksa eğer makul kese sizlerge videonu like tugmasi orqali qo'llab-quvvatlangizlar. Kommentariya yozib qoldiringizlar. Stadion. Mana shu joyda Bruslar joylashgan edi. Brus turnik har xil. Tashqarida letni, trenajyorni. Joylar. 3-chi korpus. Учебный корпус. Пятый училище под номером Лунгурского района. Кешинчи колледжнинг. Кешинчи оку. И носа. Mana yangi turniklar, Bruslar, bitta turnik, uchta Brus, voleybolni plashatka, voleybolni plashatka, voleybol o'yinidagi studiya o'tiradigan o'rindiq, ne basketbolni plashatka orqa tarafida. Archalarni qarasin. Eh. Mana bu yerda qum to'ldirilardi. Bu xandakchaga uzoqdan yugurib kelib, prijok qilib sakralardi. Jismoniy tarbiya darsidan. Men shaxsan o'zim 5-kollejda o'qimaganman, Toshkent sog'liq kollejida o'qiganman. Nu lekin bu yerga kelib turardim. Uyda paytim aylanib bolalar bilan trenirovka qilishga, mashq qilishga, futbol o'ynashga. Bolaligim shu yerda o'tgan, o'qish davrigacha, maktabni bitirgancha to'liq davrim darsdan keyin, maktabdan keyin shu yerda o'tardi. Mana shu yerda o'tirasdik mollarga. Xolta-xolta o'tirasdik. Futbol o'ynasdik stadionda. Keyin o'tdi olarlikda xaltani devordan tap otardik, tabin oshib o'tardik. Mana bu meni dom yashaydigan joyim. Aziz obunachilarim, aziz tomoshabinlar, videoni avvalambor sifati uchun, kachisvasi uchun sizlardan uzr so'rayman. Endi yurib jonli jivoy qo'lda telefonni ushlab, cheris kamera snimat qilyapman, videoga olyapman. Kommentariyaga negativ fikrlar kerak emas. Yozadigan bo'lsalaringiz, iltimos yozib o'tirmangizlar negativ fikrlar. Video yoqsa videoga like bosamiz. Kommentariya yozamiz. Kim o'qigan? 5-kollejda, nechinchi yil o'qigan? Qaysi guruhda? Guruh rahbari, master kim edi? Hozir Murat ismli bola direktor, oldin o'zi ham ishlagan bu yerda. Undan oldingi direktor Mahmud aka edi, Ubaydullayev Mahmud aka. Xudo rahmatli bo'lib ketgan, Alloh rahmat qilsin. Eski direktor Mahmud aka. Haykali. Mana shu temir plakat orqasiga chizilgan rasmda Xoljigitov To'lqin aka ustozimiz chizmachilikdan rasmdan dars berar 22-maktabda.
O'sha kishi kelib chizib ketgan shaxsan o'zi qo'llar bilan bizlar yosh edik o'sha payt. Yosh bolalar edik. Ha, Qodir aka, obxod qildingiz? Proverka qildingiz, hamma joy tinch. Joy joyiga. Maladis. Ha, bu Farhod haykali bu monument juda znamenitiku bu. Ha, haqiqatan ham haqiqatan. Bizlar ham o'ynardik shuni ustlariga chiqib. Ha, ozib ketyapti deysiz-da kundan-kunga. Balkim pagodaga. Balkim pagodaga. Mana bizni Farhod haykalimiz. Bizni bratanda olib qo'yek. Nakachin trenirovka qilgan vaqtida действительно mana qolgan. Oli ham o'zini yo'qotmagan. Maladis, bir zayl o'tirdi, qimillamay. Maladis. Farhod haykali. Fontan. Oh, bu fontan oldim mana bu yerda joylashgan edi. Mana shu katta-katta chinorlarning tagida ostida joylashgan edi. Ha, mana bu qiziq etgan bo'lsangiz, bu parnik. Mana aziz obunachilarim. 5-kollejda ham videoga obo bo'ldik. Asta-sekin chiqyapmiz kollejdan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz ustoz? Moskvada ob-havo qanday? Turkiyada ob-havo qanday? Mana bizlarda ob-havo. Oblachno. Yomg'ir yog'ish ehtimoli bor. Yog'ib o'tdi ham. Yerlar nam. Dokazatelstvo uchun. Shaxshag'am shaq qilib, cho'ta yomg'ir yog'at deyibdi. Shunaqa gap qilyapti. A, bo'ldi, tushundim, tushundim. Ich ko'ribsiz. Yerga hamma amal qilsa inshaalloh O'zbekistonda korrupsiya degan illat qolmaydi. Mana aziz obunachilarim, va nihoyat 5-kollejdan chiqdik. Mana 2-chi o'quv binosining orqa tarafi ko'chaga qaragan Oqtepa ko'chasi. Oqtepa ko'chasi. Yo'ng'ir tumanining markaziy ko'chalaridan biri bu ko'cha. Videoga shu joyda yakun yasayman. Sizlar qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Hamisha Alloh panohida bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.